بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم محترم جماعات الله سبحانه وتعالى من حضر مرحمة بلان ينجي باب وشليمز إمام الزرينين ترغيب وترهيب كتاب دان ينجي باب باب الترهيب من ترك السنة وارتكاب البدعة sunnatni tark qilish va bid'atlarni qilishdan qo'rqitish bobi Oyisha roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi. An Oyisha roziyallohu anha qolat: Qala Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam: Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fa huwa radd. Oyisha roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: Kim bizning ushbu din ishimizda undan bo'lmagan narsani kirgizsa, bas u rad qilinur, mardud bo'lgan ishdir. Imom Buxoriy va Imom Muslim rivoyat. Oyisha roziyallohu anha barchamizga ma'lum, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni mutlaq eng yaxshi ko'rgan insoni. Ayollar va erkaklardan mutlaq eng yaxshi ko'rgani Oyisha onamiz roziyallohu anha. Oyisha onamiz payg'ambar alayhissalomni ayollarini ichidan payg'ambarimizga turmushga chiqqan yagona qiz ayoli. Oyisha onamiz roziyallohu anha 7 qavat osmon ustidan turib Alloh tarafidan poklangan ayol. Pokligi isbot qilingan u onamiz haqida Alloh taolo Nur surasini avvalgi betlarida onamiz xususida oyatlar nozil qilgan pokligini ifoda etib Alloh taolo at-toyyibatu lit-toyyibin wat-toyyibuna lit-toyyibat deb oyat tushiradi. Pokiza ayollar pokiza erlar uchun, pokiza erkaklar esa pokiza ayollar uchun deb. Agarda Oyisha nopok ayol bo'lganda bunday pokiza Muhammadga Alloh uni ro'para qilmagan bo'lardi degan mazmunda oyatlar tushadi. Muhammad pokiza ekanmi, Oyisha ham pokiza. Pokiza ayollar pokiza erkaklarga va pokiza erkaklar ham pokiza ayollarga deb turib oyatlar tushadi. Oyisha namiz roziyallohu anha 2210 ta hadis rivoyat qilgan. Ayollarning mutlaq eng olimi hisoblanadi. Alloh subhanahu va taoloning hikmatini qarangki, islomni avvalida payg'ambar alayhissalom yosh bo'lgan vaqtlarida u zotga bir yupanchiq o'laroq hayotning mashaqqatlariga sabr qilishlikda yordam beradigan yoshi ulug'roq ayolni ro'para qildi, Xadija onamizni. So'ngra shariat ilmlari ko'payib, ilmlar bir qancha miqdorga yetgandan keyin endi bu ilmni Rasulullohdan olib, yodlab ummat ayollariga yetkazadigan yosh ayol kerak edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga Oyisha onamiz tushida ham ko'rsatilgan edi. Payg'ambarimiz tushida jannatga kirganligi va jannatda Oyisha onamizni ko'rganligi, Alloh taolo u zotga bu seni Oyisha ayoling, sizning ayolingiz deb bildirganliklari barchasi sunnatlarda vorid bo'lgan. So'ngra Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Oyisha onamizga uylanadilar. Va yana ko'plab mustashriqlar islom dinini shunchaki yuzaki islom diniga dushmanchilik qilish maqsadida o'rganadigan mustashriqlar doim bir narsani kavlashadi. Nimaga Oyisha 9 yoshar kichkina qizga Muhammad uylangan deb. Alloh ularni makr hiylalarini bilguvchi zot va ularning makrlari Alloh taoloning huzuridadir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam to'g'ri Oyisha onamizga 9 yoshda uylanganlar. Va lekin boshqa xuddi shu mustashriqlarni o'zini ichida mustashriqlarni o'zlarini ichidan ham bu ishni ilmiy isbotlab, buni to'g'ri kelishligini isbotlaganlar ham bor. Masalan, ana o'sha paytdagi 9 yoshar, 8 yoshar ayollar bizni davrimizdagi 19 yoshar, 20 yoshar ayollarga hamma jihatdan to'g'ri keladi. Avvalambor u diyorlar ana o'sha paytda ham issiq, odamlari tez balog'at yoshiga yetadigan bo'ladi. Agarda Oyisha onamizni
9 yaşar paytida turmushga chiqdi desek, nimaga ana o'sha paytda yahudiylariyu, nasroniylariyu, mushriklari bu narsani qo'zg'ashmadi? Agarda bu narsa qo'zg'alish kerak bo'lgan paytda ana o'sha paytda qo'zg'alish kerak edi. Nimaga? Mushriklar tana toshini otishligiga eng katta bularga fursat edi bu. Yo'q, ularni davrida bu oddiy narsa edi. Nafaqat oyishonamiz, boshqalarning ham qizlari bunaqangi erta turmush qurayotgan, erta uylanayotganlar oddiy holat. Ularni jismonan ular bu narsaga tayyor bo'lib bo'lishgan edi. Hattoki Abu Bakr roziyallohu anhuning ayoli oyishonamizni onalari payg'ambar alayhisalomdan oldin oyishonamizga boshqalar tarafidan sovchi kelib, keyin ular aynib ketgan paytda o'rtadagi ba'zi bir kelishmovchiliklar natijasida Oyisha onamizni onasi qo'rqib qoladi, endi qizimizga sovchi kelmay qo'yamikin deb. 9 yoshar qiziga. Bu narsa nimaga dalolat qiladi? Bu narsa u paytda oddiy hol bo'lganligiga dalolat qiladi. Ular bu narsaga tayyor bo'lishganligiga, qizlari, farzandlari yetishib pishganligiga dalolat qiladi. Hattoki o'zimizni, adabiyotimizni ham adashmasam, ba'zi bir shaxslarni 12 yoshda uylanganligi yoki masalan 10 yoshida uylanganliklari ma'ruf, mashhur bu. Mana Amr ibn As roziyallohu anhu 9 yashar paytida uylangan, 10 yashar paytida o'g'li Abdullohni ko'rgan. Bu narsa u paytda oddiy hol bo'lgan. Oyisha onamiz roziyallohu anha aytganimizdek 2210 ta hadis rivoyat qilgan mutloq ayollarning eng olimasi, eng bilguchirog'i. Ummu Abdulloh deb kunyalanadi. Buni sababi jiyani Abdulloh ibn Zubayr xolasi Oyisha roziyallohu anhaning oldiga nihoyatda ko'p kirib chiqqanligidan, ko'p bu jiyanini yaxshi ko'rganligidan Ummu Abdulloh deb nomlangan deb aytishadi ulamolar. Endi hadis sharhiga keladigan bo'lsak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytibdilar: Kim bizlarni ushbu din ishimizda undan bo'lmagan narsani kelgizsa, bas u marduddir deyapti. Din ishimizda deyapti. Ko'pchilik mana shu hadisni tushunishda yoki bo'lmasam bid'at degan narsani mafhumida xato tushunib olishadi. Ha desa, bid'atni dunyoviy narsalar bilan diniy narsalarni chalkashtirib yuborishadi. Agarda bid'at bo'lsa, unda mashina minmaylar deydi yoki telefon tutmaylar deydi. Yo'q, biz aytamizki, payg'ambarimiz berdi, nima deyapti? Bizni ishimizda, ya'ni din ishida biz yangilik kiritsa deyapti. Dunyoviy ishlar buning ichiga kirmaydi. Dunyoviy ishlar bor yo'g'i bir vosita, xolos. Payg'ambar alayhisalom bizlarga din ishini olib keldilarmi, dunyo ishinimi? Albatta, din ishini olib keldi. Demak, Rasulullohni olib kelgan narsasida yangilik kiritilsa, mana shu narsa bid'at hisoblanadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Kullu bid'atin dalalah va kullu dalalatin finnar." Har bir bid'at zalolatdir va har bir zalolat do'zaxdadir. Bid'atning lug'aviy ma'nosi al-muhdath, yoki masalan al-muhtara, yangi paydo qilingan, o'ylab topilingan narsa degani. Asli Rasulullohning davrida, ashoblarining davrida bo'lmagan narsa shu bid'at deyiladi. Ulamolar, xususan aqida ulamolari, muhaddis ulamolar bid'at deganda sunnatni teskarisini tushunishadi. Har qanday sunnatga teskari bo'lgan ishni bid'at deb e'tibor qilishadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va u zotni ashoblarini qilmagan ishi. Sahobani qilgan ishi bid'at hisoblanadimi? Bid'at hisoblanmaydimi? Yo'q. Sahobaning har qanday sahobani qilgan ishi mutlaq u bid'at hisoblanmaydi. Nima uchun? Payg'ambarimiz mendan keyin meni ashoblarimga, xususan xulafai roshidinlarimga ergashinglar dedi. Demak, sahobalarning har bir so'zi va har bir fe'li bid'at hisoblanmaydi. Endi bid'at masalasida ba'zi bitta nozik bir nuqta bor. Ba'zi bir shu bid'at masalasi ochilganda yuragi g'ash bo'lib siqiladigan insonlar, xususan sufiylar doim bir narsani keltirishadi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu tarovihni boshlaganlar-ku, bu tarovihni qanday tushunamiz deyshadi. Biz aytamizki, avvalambor sahobani qilgan ishini biz bid'at emas deb, xususan Rasululloh aytgan har bir bid'at zalolatdir, har bir zalolat do'zaxdadir deb aytgan bid'atdan hisoblanmaydi sahobani qilgan ishi. Sahoba zalolat qilishi mumkinmi? Mumkin emas. Sahoba do'zaxda bo'ladigan ishni qilishi mumkinmi? Yo'q. Biz mumkin emas deb aytamiz. Qalbimiz sahobalarga sog'lom, salomat deb aytamiz. Endi Umar ibn Xattob hamma insonlarni tarovihga chaqirib qo'yib turib,
ularni bir imomning orqasida jamlab qo'yib turib, mashhur so'zini aytadilar. Ni'matil bid'ah. Bu bid'at naqadar ajoyib dedi. Umar ibn Xattob mana shu o'rinda nima demoqchi bo'layaptilar? Bid'at ikki xil ma'noda. Shariatimizda qoralangan ana o'sha bid'at, zarolat bo'lgan bid'at, shariatda asli yo'q bo'lgan bid'at. Do'zaxda bo'lgan bid'at. Umar ibn Xattob qilgan ish esa u asli bo'lgan, Rasululloh qilgandi bu ishni. Faqat sizlarga men farz bo'lib qolishidan qo'rqib to'xtatib qo'ydim degani. 3 kun chiqib, qaytib chiqmay qo'ygan edi. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot etganlaridan keyin esa Umar ibn Xattob ana o'sha illat, farz bo'lib qolinishlik illati ketdi. Mana endi qilsak bo'laveradi. Rasululloh qilgan ishni davom ettiramiz dedi. Payg'ambarimiz mendan keyin Xulafoy Roshidinlarimga ergashinglar, itoat qilinglar, ularning yo'lini og'iz tishlaringiz bilan mahkam ushlanglar degani. Umar ibn Xattobning bu yerdagi so'zi lug'aviy ma'nodagi bid'at. Bid'atning yana bir ma'nosi ajoyib degani. Badiy, ajoyib degani. Ni'matil bid'at deb turib bu yerda qanday ham ajoyib ish bo'ldi demoqchilar. Ya'ni bid'atga yo'l topmayaptilar uzot. Uzot sahoba, uzot uzotni har qanday qilgan ishi aslo bid'at hisoblanmaydi. Undan tashqari bu yerda uzot Rasululloh qoralagan har bir bid'at zalolatdir deb turgan narsani oqlamoqchi bo'lmayapti. Hasha, biz bunday deb aytishlikdan yiroqmiz. Demak, bid'at degan narsada asli Rasulullohning davrida, ashablarining davrida bo'lmagan narsani tushuniladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni ahli sunna qilgan bo'lsin, sunnat ahlidan qilgan bo'lsin. Har bir qilgan ishimizni Rasulullohga, ashablariga muvofiq qilishligimizga muvaffaq qilgan bo'lsin. Ahli sunna deb ilk bor bu nomni ishlatgan zot kim bo'ladi? Sahobalardan Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu. Oyatda Oli Imron surasida Alloh taolo yawma tabiyyatu wujuhun va taswaddu wujuh u kunda mahshar maydonida qiyomat kunida shunday yuzlar bo'ladi, oppoq nurli yuzlar bo'ladi. Va yana shunday yuzlar bo'ladi, u yuzlar qop qora, qorayib ketgan yuzlar bo'ladi degan oyati borasida Abdulloh ibn Abbos mufassir, ushbu ummatning olimi yuzlari oq bo'ladiganlar bular ahli sunnadirlar dedi. Yuzlari qora bo'ladiganlar esa bular ahli bid'at deb aytganlar. Qolaversa Imom Buxoriy rivoyat qilgan boshqa bir hadisda mahshar maydonida payg'ambar alayhisalomga berilgan havzi Kavsarni mu'minlar ichishadi. Hamma kelib ichadi. Shunda bir toifa kelib icha olmaydi. Ular kelib havzi Kavsarni oldiga kelib ichmoqchi bo'lib harakat qilishadi. Farishtalar tushib Rasululloh bilan ana o'shalarning o'rtasini to'sib qo'yadi. Payg'ambarimiz ularga qarab ummatim deydi. Ular Rasulullohga qarab yo Rasululloh deb umid bilan qarab turishganda payg'ambarimiz axir bular ummatim-ku deb farishtalardan hayron bo'lib so'raydi. Farishtalar esa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Ular sizdan keyin nimalarni paydo qilib bid'atlarni chiqarishganligini siz bilmaysiz deyshadi. Shunda payg'ambarimiz qarg'aydilar. Suhqon suhqon liman baddala ba'di. Boshqa rivoyatda suhqon suhqon liman g'ayyara ba'di. Mendan keyin meni dinimni o'zgartirib yuborganlarga Allohning rahmatidan uzoqlik bo'lsin. Uzoqlik bo'lsin ularga Allohning rahmati. Nasib bo'lmasin deb qarg'aydilar. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni ahli sunnadan Rasulullohning sunnatiga ergashadigan, undan uzoqning sunnatida bo'lmagan narsa har qancha go'zal bo'lsa-da, har qancha biz ziynatli bo'lib qalbimizni yumshatadigan amal bo'lsa-da, u narsadan uzoq bo'lishlikni bizlarga nasib qilgan bo'lsin. Va sallallohu ala nabiyyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Allohumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a va rizqan tayyiba وعملا متقبلا برحمتك يا ارحم الراحمين